Bugungi obyektimizni afzal tarafi uyni qanday qurilganligi, nimalar ishlatilganligi va qurilish jarayonlari haqidagi foto suratlar bizda bor. Videoni oxirida qoldiramiz. Ya'ni qurilayotganda nimalar ishlatilgan, orasiga xomush tiqib yuborilmaganmi yoki padushkasi qanday bo'lgan deganlar uchun bugungi obyektimizda videoni oxirida batafsil rasmlarini ko'rishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, mana bu yoq taraf chap tarafdan betonkani ko'rsatyapman. O'ng taraf kelesi tarafga ketaverish, kelesi mosi bo'lyapti. Kelesi mosiga yetmasdan o'ng tarafga, ya'ni Tutzor mahallasiga kiriladi. Mana ko'chalarni ko'rsatyapman, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizani kuzatib boruvchilar. Bugungi obyektimiz Toshkent tumani, Toshkent viloyatida joylashgan Uzumzor mahallasida. Ko'cha qismidan boshlab ko'rsatyapman. 3 sotuvdan 3ta uchastka tushgan. Hozir uchastkalarni ko'rsatib o'taman. Birinchisi sotuvda, ikkinchisi uje sotilgan. Men obyektimizni hozir sizlarga video obzor qilib ko'rsatib beraman. Bu yo tarafda Ugloyda joylashgan uchastkamiz ham bor, hurmatli obunachilar. Hammasi bir xil qurilgan. 3 sotuvda 5 xona 350 kvadrat maydonga ega podval qismi bilan. Ko'chalarni batafsil ko'rsatib o'taman. Ko'chalarni ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Ko'cha fasad qismi ko'rinishi, avtomobil uchun alohida, odamlar uchun alohida eshiklar qo'yilgan. Bismillahir rahmonir rahim deb uyimizni ichkari qismiga kiramiz. Xo'p, kirganimizda darvozaxona bo'lyapti. Darvozaxona naves qilingan, deb bergan bo'lsanglar. Naves qilingan mana shunaqa. Bu tarafga keyinchalik yozgi oshxona ko'rsanglar ham bo'ladi. Aylanasiga portichkaga joy qoldirilgan. Yozgi oshxona turib, bu tarafga hovli qilib turib, hovlisiga 2-3 ta mashina keyinchalik sig'dirsa bo'ladi. Patolog juda ham baland qilingan. Fasad qismini ko'rinishi uyimizni 3 sotuv 5 xona plus oshxona va podvaldan tashkil topgan. Endi hurmatli obunachilar, ichkariga kirib batafsil ko'rsatib beraman va xonalarning razmerini ham keyinchalik montaj qilib turib, videoda ko'rsatib o'taman har bitta xonanikini. Xo'p, kirganimizda hol bo'ldi. Hol bo'ylab xonalarga kirib ketiladi. Hol yoki koridor desa ham bo'ladi. Xo'p, bu taraf kirish bo'ldi. Kirganimizda o'ng tarafda bitta yotoqxona bo'ldi yoki oshxona ko'rsanglar ham bo'ladi. Kirganimizda o'ng tarafda to'g'rirog'i mehmonxona bo'ldi. Mehmonxonani hovliga qaragan derazalari mavjud. Ikkinchi qavat qismini e'tibor bergan bo'lsanglar, plita tashalgan, uy pishgan qishdan qurilgan. Pol qismi stejka holatida 53% bitgan kadastrda ham, hurmatli obunachilar. Mehmonxonani ko'rinishi. Va kirganimizda chap tarafda oshxonasi joylashgan. Oshxonasini ko'rinishi, hovliga qaragan derazalari mavjud. Oshxonasini ko'rinishi, oshxona razmerini ham xudo xolasi montaj qilinganda qo'yib yuboramiz. Va mehmonxonadan keyin uyni burchak qismida umumiy sanozal joylashgan. Sanozalda orqa hovliga qaragan portichkalari mavjud. Va uyimizni orqa hovlisi ham mavjud. Orqa hovlisini ko'rinishi, keyinchalik bu taraflarni yopib borsa bo'ladi, hurmatli obunachilar. Xo'p, sanozalning ro'parasida bitta bolalar yotoqxonasi joylashgan. Bolalar yotoqxonasini orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Endi hurmatli obunachilar, podval qismiga tushib, podval qismini ko'rsatib, keyin уже ikkinchi qavatga chiqib ketsak bo'ladi. Bu taraf kirish bo'ldi, kirib kelganimizda oshxonadan keyin o'ng tarafda joylashgan zina qismi. Zincha qorong'i, endi harakat qilaman urishga. O'p, tushganimizda podval qismi bo'ldi. Podvalning balandligi, patolog balandligi 3.60, 3 metr 60 sm, hurmatli obunachilar. Orqa hovliga va oldi hovlisiga qaragan portichkalari mavjud. Podval qismini ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Va bu yo tarafda keyinchalik katelni yoki bitta xona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu tarafda mana hovliga qaragan portichkalari joy tashalgan. Va zinani tegidan unumli foydalanishgan, hurmatli obunachilar. Keyinchalik kladovoy ki pilisos mülisos türediğin narsana qilib ketsanglar bo'ladi. Patolog balandligi 3 metr 60 sm bo'ldi. Bu yo tarafda ham bitta xonasi mavjud. Bu yerda ham orqa hovlisiga qaragan portichkaga joylashgan. Endi
ikinci kavat geçip ikinci kavat hem patafsal kursu beraber. Bismillah. Hop çıkkanımızda da koridor kısmı oldu. Çıkkanımızda oyun taraftan rop aradı. Balkon joylaşken. Çap tarafta bana hovliga, orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Hop chiqqanimizda o'ng tarafda bitta xonasi joylashgan. Bu xonaning razmerini ham pastda yozib qoldiraman video davomida. Hovliga qaragan derazalari mavjud. Bu tarafda mana balkon joylashgan. Keyin bolalar yotoqxonasidan ro'parasida bitta kottalar yotoqxonasi joylashgan. Xona juda ham katta. Xona razmerini ham pastga yozib qoldiraman. Tom lombos qilingan. Hovliga qaragan derazalar mavjud. Aytib o'tganimdek, uy to'liq shkafda qurilgan, hurmatli obunachilar. Va kottalar yotoqxonasini o'zini sanozil joylashgan bu tarafda. Orqa hovliga qaragan portichkalari mavjud. İkinci qavatda patolog balandligi 360 bo'ldi, hurmatli obunachilar. Bu xonasida ko'rsatdim. Uje ham xonasi tugadi. Hurmatli obunachilar, hurmatli bizani kuzatib borayotganlar. Va kattalar yotoqxonasini yonida yana bitta umumiy sanozal joylashgan. Tak, birinchi qavat bilan bir xil pashti. Bu tarafda orqa hovlisiga qaragan derazasi. Ve oxirgi xonamiz. Yani bitta bolalar yotoqxonasi. 5 xona plus oshxona ve podvaldan tashkil topgan. Umumiy kvadraturasi 350 kvadratni tashkil etadi, hurmatli obunachilar. Uy egalarining nomerini pastda qoldiramiz. Batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Uy Bozor TV kanali bo'ldi. Uy qidirib yurgan do'stlar.